Yorim gulxona bo'lsa, jonon choyxona bo'lsa, peshtoqlari naqshinkor, tillo koshona bo'lsa, Dutor tambur yangrasa, ko'ngillar teng yanglasa, Toshkent piyolasida to'qchoy sharqona bo'lsa, to'qchoy sharqona bo'lsa. Yelkasida oq sochiq, qalbi oftobday ochiq, choyxonachi choyxo'rga gir-gir parvona bo'lsa, gir-gir parvona bo'lsa, gir-gir parvona bo'lsa. Jin ulfatlar yig'ilsa, shirin suhbatlar qilsa, tinchlik bergan rohatdan gaplari do'stona bo'lsa, gaplari do'stona bo'lsa. Yelkasida oq sochiq.